Ozod Nazar mikrofon oldida Sarvar Usmon. Bugun Farg'onadan inson huquqlari himoyachisi Abdusalom Ergashevning Ozod Nazari. Abdusalom aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Sarvar Usmon. Abdusalom aka, eshitgandirsiz, kuni kecha Namanganda juda katta avtohalokat ro'y beribdi, bugun xabar qildik. 11 kishi halok bo'libdi. Nexia bilan Lacetti urushib ketibdi va natijada 11 kishi halok bo'lgan. Eshitdingizmi bu gapni? Ha, o'qidim internetdan, bir yuk mashinasi Nexia bilan Lacetti urib yuboribdi. Ro'parasidan chiqdi. Ha, orada yuk mashinasi ham bor. Shu xabarni o'qish bilanoq sizning hayolingizga birinchi bo'lib nima keldi? Bu shunchaki onda-sonda bo'lib turadigan baxtsiz hodisa degan fikr keldimi yoki boshqa narsani o'yladingizmi? Masalan, harakat xavfsizligi yaxshi ta'minlanmaganini o'yladingizmi? Xayolimga birinchi bo'lib boshqa bir narsa keldi. Shu nosoz transportlarni shunaqa harakati juda qalin, harakati katta bo'lgan trassalarga, shaharlarga shuning bilan yoki pasajirlar bilan yo'l qo'yilishini birinchi bo'lib. Chunki bunaqa voqea mashinalarni topsa, haligi yukli mashinalarni tormozi ishlamasdan qolib, Qamchiq devonida ro'paradan kelayotgan orqasidan borib yurib, umuman o'z yo'lida ketayotgan yo'lovchilarga ko'pini halokatga uchragan voqealari bundan oldin ko'p bo'lgan. Birinchi hayolimga kelgan narsa shu bo'ldiki, shu nosoz mashinalarda shu ko'chada harakatlanishiga yo'l qo'ymaslikka jiddiy e'tibor berilmayapti. Yo, bu juda simptomatik sizning fikringiz. Bilamiz, O'zbekistonda texnik ko'rik bekor qilingan emas, a? Avtomobillarni texnik ko'rigi bekor qilingan emas. Ba'zi postsovet mamlakatlarida texnik ko'rik yoki o'sha ko'nikkanimiz so'z Texas Motor bekor qilingan, lekin O'zbekistonda bekor qilingan emas. Lekin shunga qaramay, mana siz aytyapsiz, birinchi bo'lib xayolingizga kelgan narsa o'sha nosozlik, mashinani nosozligi oqibati deyapsiz. Bas, o'sha Texas Motor bekor qilinmagan ekan, u nosozlik qayerdan? Yoki xo'ja ko'rsinga o'tkaziladimi? Yo'q, o'sha texnik nazoratdan o'tgan mashina ham 2 kundan keyin xuddi mana shunday nosoz bo'lib qolishi mumkin. Bunda harakati juda intensiv bo'lgan trassalarda alohida bir mana endi postlar ko'p. Masalan, vodiydan nimaga chiqib ketishda Pulgram posti, oldin bir sovet vaqtida ko'p o'sha jayi xodimlari mashinalar to'sganda o'sha texnik sozlik nosozligini ham bir tekshirib ko'rishardi. Mana necha yillardan beri jayi xodimlari to'sgan mashinada o'sha texnik holatini bir tekshirishga ko'zi tushgan yo'q, albatta bilmasa, manimcha ularni hali vazifasidan olib tashlanmagan bo'lsa kerak. Manimcha xuddi mana shu intensiv harakat bo'ladigan trassalarga ketayotgan yo shaharga kirib kelayotgan avtomobillarda texnik sozlik nosozligini ham bir tekshirib ko'riladigan bo'lsa, shunda halokatlarni endi hammasini bo'lsa ham katta qismini oldini olingan bo'lar edi. O'zi umuman davlat avtomobil nazorati xodimi, endi O'zbekistonda allaqachon dan xodimi deyilsa kerak, GAI degan so'z ham ishlatilmay qo'ygan bo'lsa kerak. Siz endi eski odam ishlatishadi. Endi ko'proq o'sha mustaqillik vaqtida tug'ilganlar, shu paytda shu voyaga yetganlar dan deyishadi, lekin sovet davrini ko'rganlar hozirgacha ham GAI xodimlari deb gapirishadi. O'sha o'zbek GAIsi qanaqa odam, u kim u? Mana yo'lda kunda kunora uchrashasiz. O'sha sovet davridagi GAIdan hozirgi o'zbek GAIsini nima farqi bor? Bormi o'zi umuman farqi? Farqi anchagina katta. Sovet davridagi jayilar, mana yana bir marta qaytaraman, juda jayilarni miqdori ham, nufuzi ham juda oz edi, lekin ular birinchi o'rinda o'sha avtomobillarni texnik nosozligini qidirishar edi. Hatto masalan, kechqurun kelayotganda bitta chirog'i yonmay qolgan bo'lsa, unga alohida hatto yo'l harakat va xavfsizligi qoidalarida bor mana shu nuqsonlarga jarimalar, jazolar bor. Ko'proq mana shu texnikani holatiga ko'proq ahamiyat berilardi. Hozirgilar unga emas, ko'proq harakat xavfsizligida tezlikni oshirganga ko'proq e'tibor berishadi. Deyarli hammasi jayilar, ko'p hammasi ham yolg'onchi bo'lib qolishi mumkin, lekin juda ko'pchiligi qo'lida hali radar ustanovka bilan turib olib, asosan
kelayotgan harakatdagi avtomobillarni tezligini oshirishini poylab turishadi. Boshqa yo'l harakati qoidalarining buzilishiga ko'pam e'tibor berishaverishaverdi. Endi GAI xodimi deganda albatta haligi korrupsiya esiga kelaveradi, o'sha shu masala qanday uzatizmi? Endi bu hech kimga sir narsa emas. Birinchidan bu mentalitetga ham bog'liq, ikkinchidan endi shu GAI xodimlari bilan ro'para kelayotgan odamlar o'zini ko'proq emasmi, zehniyatiga bog'liq narsa. Davlatga bir o'sha jarimani to'lashdan ko'ra, yugur-yugur qilgandan ko'ra, tavosini qaytarib olish uchun ancha uringandan ko'ra, masalani joyida hal qilib ketish, ya'ni o'zbekchilikni o'rtaga solib turib, birinchi bo'lib ko'proq bu GAI xodim emas, hech qachon GAI xodim emas, juda ko'p holatlarda, deyarli hamma holatlarda yo'l harakati qoidasini buzgan haydovchi harakat qiladi. O'sha uzatizmni amalga oshirish. Yo, yana uzatib, qaytib o'tirib, yonidagi passajiriga aytib ham qo'yadi. Endi nima qilaylik, buni ham tirikchiligi bor-da, bola chaqasi bor deb qo'yadi. To'g'rimi? Shunaqa. O'zi bugun umuman shu militsiya xodimlari bilan bog'liq xabarlar ko'p. Yana bitta xabar, Toshkentdagi Inson huquqlari alyansi O'zbekiston poytaxtida viloyatdan kelganlarni yurishi qiyinlashib ketdi. Har qadamda tekshir deydi. O'zi prinsipda bir yangi gap emas. Men o'zim guvohi bo'lganman. O'sha 2000-yilgacha 3-4 yil Toshkentga qatnagan bo'lsam, har gal meni to'xtatib pasportimni tekshirishardi. Bir marta borganimda bir necha martalab tekshirgani ham bor. Balki keyingi kunlarda bas shunchalik inson huquqlari alyansi yozayotgan ekan, balki keyingi kunlarda kuchaygandir yana ham tekshir. Toshkentga tez borib turasiz. Lekin mana shu maqolani men ham o'qib ko'rdim, lekin ozgina e'tirozim bor shu maqola mualliflariga. 1999-yilgi portlashdan keyin, undan keyingi bir necha o'sha O'zbekistonda amalga oshirilgan terrorizm xurujlaridan keyin juda kuchayganida, shu ayniqsa Toshkentda sal shubhali odam yoki bir yoqdan toshkentlik emasligi bir menga ko'zga tashlanib turadigan fuqarolarni to'xtatib, shu pasportini tekshirish, hatto mani o'zim ham soqolli yuraman yoshligimdan, 19 yoshimdan. Shunaqa holatlar juda ko'p edi, lekin o'sha yillarga qaraganda hozir mana Toshkentda ham, qizlarda ham, ayniqsa mana Farg'ona shahrida juda ancha kamayib ketgan. Mana Farg'ona shahrida deyarli ko'zga tashlanmaydi. Agar bir sal narushanga qilib bir qoidani buzib yo bir nima qilgan odam kichkina pasportini so'rashadi, lekin ilgari xodimi unda to'xtatib, ayniqsa bozor atrofida bo'lar edi, sal shubhali ko'ringan odamni pasportini tekshirishlarini man yaqin bir yildan beri ko'rganim yo'q. Endi siz o'zingizdan, Abdusalom aka, balki siz o'zingizdan kelib chiqib aytayotgandirsiz, endi sizni to'xtatishmaydi, yoshingiz ulug', savlatingizdan, mashinangizni savlatidan ot hurkadi, soqolingiz ham endi andaqa sivil soqol, ja unaqa bir ketmon soqol bo'lmasa kerak, balki shuning uchun shunday aytayotgandirsiz. Yo'q, man o'zim tuzatgan narsa, boshqalarga nisbatan o'sha militsiya xodimlari, xodimlarini harakatini kuzatib turib aytyapman. Oldin ko'zga tashlanar edi mana Farg'onada, ayniqsa markaziy bozor atrofida boshqadan kelgan odam, ya'ni bir odamlarda sal boshqacha ko'rinishda odamlarda ikkita topayiz xodimi pasportini tekshirayotganlar tez ko'zga tushar edi. Shular ko'zga tashlanardi deb. Albatta endi mana Farg'onada tanishadi, men Toshkentda ham endi kiyinib yurishim bir nimalarga o'xshagan soqol bo'lgan bilan davsu kasbim nimada granay ko'proq, bunaqa odamlarga kelmaydigan xurqishadigan pasport so'rashi yoqda tursin, yonidan o'tib ketgan ham endi. Lekin o'sha yillardagiga qaraganda, ayniqsa o'sha Andijon voqealaridan keyin, hali xurujlardan keyingi paytdagi holatdan ko'ra hozir ancha yaxshilangan deyapman. Boya bunda o'sha 2000-yilgacha bir necha yil Toshkentga yiliga bir necha marta qatnaganim va o'shanda tekshirishlarini aytgan edim.
shu payt kelib qoldi, yana bir marta eslay, o'sha vaqtni galstuk dedingiz, menga o'shanda tushuntirishdi, agar galstuk taqib olsangiz tekshirishmaydi deganida, keyingi borganlarimda galstuk taqib borardim Toshkentga va chindan ham kamaygan edi. Har holda tekshirmay qo'yganmas-u, lekin to'xtatishi kamaygan edi. Galstukdan qo'rqarkan o'sha tekshiruvchi melisalar. Gap qo'rqishda emas. Qo'rqishni tushunsam noto'g'riroq bo'lsa kerak, endi ziyoliga nisbatan deyarli oddiy xalqni ichidan shu militsioner ham oddiy xalqdan chiqqan ozgina hurmat borda baribir ham. O'qigan odam birorta lavozimda ham ishlasa kerak deydi. Qonunni tushunadi deydi, o'zini haqqini nima qilib, hozir man o'zim baloga qolib ketmay deydi. O'qimaganga qiyin ekanda o'zi umuman a? Shunaqa baloga omiga qiyin. Ha, endi qarangda, qiziqda o'qimagan galstuk taqishi bilan o'qiganga aylanar ekan. Zo'r u. Birinchi o'rinda hali juxari derazasi degan hali nima bor-u, tema bor-u, predmet bor, communication degan bir fanda. Hali odamlar o'rtasidagi munosabatda xuddi o'sha juxari Windows deydi. Shunga nisbatan agar o'shandan kelib chiqib oladigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda odamni tashqi qiyofasi 67% nimada ta'sir qiladi boshqa odamga. Agar hamma narsani nutqingizni, gapiradigan gapingiz, jestlaringiz, boshqalarni hammasini qo'shib 100% deydigan bo'lsangiz, shu publikada, ommada birinchi 67% ommaga ta'sir qiladigan nima kishining tashqi qiyofasi. O'shaning uchun aytadida, o'shaning uchun aytadi. Onangni otangga bepardoz ko'rsatma deb. Hay, mayli. Albatta kishi o'zini o'sha tashqi qiyofasiga o'zi e'tibor berish kerak. Mana juda ko'p chet mamlakatlardan yoki nimada O'zbekistonga uchib kelganimda men juda ko'p uchratadigan holat, keyin o'sha qaytib kelgan migrantlarga aytadigan gapim, e'tirozim doim hozir radio orqali ham aytib, agar kiyimi joyida bo'ladigan bo'lsa, hatto o'sha Toshkentda aeroportini, Farg'onani aeroportini chegarachilar ham, boshqonachilar ham butunlay boshqacha munosabat bilan qarashadi. Juda ko'pchilik o'sha spetsovka deydi, ish ustuvoshi bilan samolyotga chiqishadi. O'sha bizni mehnat muhojirlarining ko'pchiligi ko'chada ham shuni kiyishadi, ishda ham o'sha suvog'ini ham shunda qiladi, ana shu ustuvoshda qaytadi, shuning uchun ular kema bo'lsa qo'liga tushib, yo'lda ham shu mamlakatga qaytib kelganda ham mamlakatimiz ichida postlarda ham birinchi bo'lib. Endi Abdusalom aka shu payti kelganda anovi sport kiyimini ham bir gapirib qo'ysangiz bo'lardi ekan. Nimani? Sport kiyimini deyman, sport ishton kiyishib oladi shaharda ham. Bu faqat shu postsovet mamlakatlarining odamlari uchun xos narsada, sportivkada yurishini aytyapman. Sportivkada, ayniqsa samolyotga ham sportivkada chiqib ketaveradi, poyezdga ham. Bunday qarasangiz, bu Sirda fuqarolariga xos nima edi odatida, endi shu bizda o'zbekistonliklarda qolib ketdi. Hatto hokimiyatga ham, hali ichki ishlar nimasiga ham, boshqarmasiga ham, boshqa joyga chaqirilsa ham sport formasida ketishaveradi. Eng sportsmen millat o'zbeklar, a? Endi o'zimiz. Ha, bo'pti, keling, navbatdagi mavzuyimiz ham o'sha melisa bilan bog'liq. Mana kecha xabar qildik, Toshkent ko'chalarida mashina egalariga hujum qilib, pulini olish holatlari so'nggi oylarda ko'paygani to'g'risidagi xabar. Farg'onada ham shunaqami? Toshkentga tez-tez borib turasiz. Nima o'zgarish bu? Talonchilik. Yo'q, Farg'onada bizning ko'zga ham ko'ringan, bir quloqqa ham tushmagan bunday holatlar. Manimcha endi bu yerda o'sha ichki ishlar tizimi, endi o'sha huquq tartibot organlarini haligi shuni ehtimol yaxshi yo'lga qo'yganligimi, ehtimol jamoatchilikka tayanib nima qilishini ishlashini, shu munosabat bilan o'sha jinoyatchilik Farg'ona viloyatida boshqa joylarga qaraganda manimcha endi endi ko'proq internetdan qarab nima qilyapman, Farg'ona viloyatida unchalik ko'zga tashlanadigan yo qadr ali sensatsiya bo'ladigan bunaqa jinoyatlar yo seriyali jinoyatlar xudoga shukur yo'q. Mana amnistiyadan keyin ham qandaydir kriminogen fon o'zgargani yo'q, a? Yo'q, bu bo'lishi mumkin emas O'zbekiston sharoitida, chunki o'sha
qamoqxonaga bir marta kirib chiqqan hani professional o'g'ri bo'lsa ham, hani asabiy turmadan hani qaytib chiqmaydigan, chiqib kelmaydigan bir toifalar bor. Hatto shular ham qaytib o'sha turma nazoratchilari yoki to u yerga yetib borguncha hali zabirlangan ishlagan paytdagi tergov paytidagi uzr o'para bo'ladigan odamlarni xudodan nola qilib so'rasa kerak, qaytib boshqa ko'rmaydi. Shuning uchun u amnistiyaga tushib qaytib chiqqanlar ham boshqa havas qilmaydi o'sha boradigan joylarini. A Toshkentda nima uchun unaqa talantchilik ko'payib ketdi unda? Endi Toshkent megapolis, juda katta shahar, millionli shahar. Endi albatta katta shaharlarda jinoyatchilik ham o'ziga yarasha ko'proq bo'ladi. Jinoyatchilar ham juda ko'p. O'sha odam ko'p joyga topishga harakat qiladi. O'sha qidiruvda yurganlar ham juda ko'p. Eng yaxshisi yashirinib yuradigan joyi katta o'shanaqa shaharlar, megapolislar bo'ladi. Shuning uchun butun o'sha jinoyatchilar yig'iladigan joy mana shunaqa megapolislar. Poytaxtlar albatta u yerda nimasi boshqa periferiya shaharlariga qaraganda bu yerda jinoyatchilik darajasi ham balandroq bo'ladi. Bu tabiiy narsa. Man hali bu statistikadan qochish ham kerak emas, yashirish ham kerak emas. Bu butun dunyoga xos bir xususiyat. Qayerda o'sha aholi zich yashaydigan katta shaharlar bo'ladigan bo'lsa, albatta jinoyatchilar mana shu yerda faoliyat ko'rsatishga harakat qilishadi. Tamam. Farg'onadan Abdusalom Ergashevning ozod nazari edi. Rahmat Abdusalom aka. Salomat bo'ling.